Assalamu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Bugungi videomizda travertinni baholari bilan tanishtirib o'tamiz sizlarni. Yine travertin ishlarimizda yine. Bir xudo xohlasa travertin bo'ladi. Mana yine buna penoplast. Penoplast ba? Penoplastdan shunday modalarni ishlaydilar. Yine shu hamma narsasi shular penoplast ekan shular hammasi. Şimdi penoplastda shunday modalatib, chiroylatib ishlab beradilar yine. Ustalarimiz bilan yine. Ustalarimizdan so'raymiz yine baholarini nechasin. Hamid usta. Assalomu alaykum, To'rtjo'moq sera abonachilari. He. Bu yoqqa keldi, bu yerdan bu yoqqa kelib ko'rsatib, shunday bo'lsa necha qiladi, misol uchun. Travertinni bahasi bermasam setki qo'yib, suvab ustini hozir ketamiz. Bu yerda yana to'shaklar bor, aynan ekanda. Buni bahasi 80 ming so'mdan bo'ladi. Ha. Taqriban endi o'zini liniya qo'yib ishlasak 60 ming so'mdan. Ha, bu narsalar bo'lmasa, misol uchun shu narsalar hech qaysi bo'lmasa, shu narsa bo'lmasa 60 ming so'mdan bo'ladi. Ha, bu palasa salasa tashlasammi? Ha, palasa tashlaydilar-ku birovlar bu yerdan po'kakni o'rnina, misol uchun plastmassa o'rnina, ha, penoplast o'rnina. Birovlar korичневый bir narsa aytib aytadi-ku. 60 ming so'm bo'ladimi shunda? Ha, unday bo'lsa O'zimiz shunday qilib penoplastdan ne ishlasak, Mo'l, naqsh. penoplast bo'lsa, metrine 20 ming so'mdan pul beradi. Ha, shunday deb ishlasa, ha. Bu yuqorida turganlarning hammasi Hammasi shu penoplast. penoplastdan ishlangan, ha. Ishlangan, ava. Bu pasi nima bo'ladi buni? Shu kafel bo'ladi. Bu 60 120lik Ha. plitka bo'ladi. Bu kafelingiz, bu shkaturki necha so'mdan buni endi? Metrinami ya? Mana metri o'zidan ishlaydi 60 balandligi 60, Ha. metri 40 ming so'mdan. Ha, kafel, ha, ne, shkaturkisi. Shkaturkisi o'zlari. Buna kafel ham bo'ladi, to'g'rimi? Kafel necha so'mdan bo'ladi endi buni? Kafelniki 60 ming so'mdan kvadrati. Ha. Kvadrati, metr emas u. Metr ursak ham gelishamiz. Ha, gelishda teveransizlar. Bu yoqlarni ham ko'rsatamiz qanday. Ko'rsataveramiz. Hamid usta, gel axir. Bular endi biz sinfdoshlar bular. Ikkisi ham Hamid bular. Hamidjon ikkisini ham adi. Hamidjon, endi sen ham bu yoqda bir intervyu berib bermaysanmi o'zi? Shkaturka urilgan beraymi? Pesi fundamentdan shkaturka bo'ladi ekan. Hem yeri eti padma ek suvağı oldu buna. Kvadratı 35'ten işledik. Saman suvağıdı mı? Padma ek bo'lsa 35 tane. Ha. Yani Belentlik çatal yine kökek geçken. Ha. Oradan yine buladı, bar yol buladı. Böyle boşuna bakılıp dilek koyma yerimiz var. Bu kalıp koyup. Ha, tayyor netfa endi. Avraz eksi oldular. Görsetiş gerek yok. Ha. Yani, şu şekilde gelen bu uzalık setkili koydu. Ha, şimdi setkili qo'yildi. Divar bilan orqasidan qo'yiladi, bu yerda chatnaq bo'lmaydi. Ha, çatlak düşməsi uchun. Shunday qo'yiladi. Yine obunachilar shunday ishlar bo'lsa aytaverasizlar endi. Bitgandan keyin ham xudo Ha, o. Bitgandan keyin ham video ishlab chiqaramiz buni xudo xohlasa. Kafele hamma joyi bitgandan kafel ham bo'ladi ha, sirada shu vaqtda. Uzaktan bir tushirib beraylik-da. Shunday kanalga obuna bo'lmagan bo'lsalar, To'rtkin Master kanaliga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yasizlar, obunachilar. Sedat desa, Aryandagi banni ham ko'rsatamiz bu o'ng'ayimda degan. ha, yana bani ham ishlab turibsizlar boshqa yerda. Ha. Ishlab bo'lsa aytib beraverasizlar, sразу. Travertin. Xudo xohlasa bitgandan keyin hali chiqaramiz buni. Shu bilan bugungi videomiz tamom. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aytadigan gaplaring bormi ya? Obuna bo'lsinlar. Ha, obuna bo'lsinlar. Hamidjon, Obuna bo'lib qolasalar, master kanali to'rtta. like bosing. Endi ne qanaqa? Beraga. Sen ham ko'rsinlar. Bo'ladi, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.